Qayerda? Berami? Подарка ga bermaymi? Bering, bering, подарка ga bering, bering sovg'aga. Yo'q, mayli, bering. Bering, bering sovg'aga. Maldopa bering. Qaysi davlatdan? Bo'lmasa pulini olib beramanda. Qaysi davlatdan? Fransiyadan. Fransiyadan. Mana bugun tuman. Oling, oling. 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 Elle veut me faire cadeau. Cadeau pour vous. Et c'est cadeau pour vous. Ana. Nima bu yo'q, yo'q. Подарка olib bersin. C'est moins cher, c'est moins cher. Allez, bitta gulcha bering. Venez, achetez, c'est moins cher. Ana endi sotuvchilik qilyapti. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar tumanimizga. Tumanimiz sizlarga ma'qul bo'ldimi? Elle vous dit assalamu alaikum, c'est-à-dire qu'elle salutation. Salam alaikum. On a trouvé le Ménaret très joli et le musée à côté aussi, ça a été très très intéressant. Et au marché, j'étais vraiment ravie de rencontrer cette dame qui m'a gentiment offert un tablier que je vais apporter pour ma fille. Biz Jarqo'rg'on minorasini, tarixiy minorasini ko'rdik, oldidan muzeyni ko'rdik. Biz juda xursand bo'ldik va shu yerdagi bozordagi insonlarda xushmuomalaligidan va bu opani bergan sovg'asidan juda xursand bo'ldik. Et je peux préciser que votre marché est connu en France parce que sur les guides touristiques, on en parle. Aha. Biz bu yerga bu bozorga kelmagan bo'lsakda, Fransiyada chiqarilgan kitoblarda bozoringiz haqida juda chiroyli yozilgan. Rahmat. Kelib turingizlar mana shunday. Xo'p, sog' bo'lingizlar. Revenez encore, hein, et elle vous souhaite bonne continuation. Merci beaucoup. Xo'p, xo'p, rahmat.